Ayiz aytgan списка ni ochingchi. Mana dada. Oho, butunli narsa yozib beribdi-yu. Ha, yuring. Xotin 1202 telefoningiz bor-u. Ha, bo'pti. Bu telefon qancha? Samsung Galaxy A16 telefoni 12 oyga 199 ming so'mdan. Ayasi notebookni nima qilasiz? Undan ko'ra notebook degan hali daftarlar bor, ana shundan ishlating. Bo'pti, bo'pti. Maktabda ishlayotgan notebook kerak ekan. Qancha? Acer notebooki 12 oyga atigi 349 ming so'm. Ayasi ishlab turibdi-yu, отвертка tiqib tiq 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 qilib o'tkazyapsiz. Jinivi televizorimiz bor. Ha, buni nima qilasiz? Bo'pti, bu qancha? Smart televizorimizni naqdga oladigan bo'lsangiz 999 ming so'mdan. Agar shuni bo'lib olmoqchi bo'lsangiz 12 oyga 83 250 so'mdan to'g'ri keladi. O, Dada, menga ham bitta telefon olib bering. Ayingga o'xshamay o'lgura. Ayasi go'shtni bankaga solib ariqqa oqizib qo'yyapsiz. Холодильник ni nima qilasiz? Bo'pti, bo'pti. Nechi pul? Ikki kamerali Cleo sotkichi 12 oyga 233 250 so'mdan. Aka, mana gaz plita qancha? Feri gaz plitasi 12 oyga 166 583 so'mdan. O, Ayingga o'xshamay o'lgur. Списка da yo'q edi-yu gaz. O'choqda qiladi ovqatni. Ukajonim, xotin bechora rostdan ham qo'lda yopyapti. Bu tandirlaring qancha? Yo, tandir emas bu kir yuvish mashinasi. Yo'q-e? Ha. Qancha? 6 kiloli Premier kir yuvish mashinasi 12 oyga 249 917 so'mdan. Bizda boshlang'ich to'lov yo'q, foizlar ham yo'q. Eng muhimi, kafillar kerak emas. Dada, ayam qilyapmiz. O'ldirib qo'yaman hozir, aying kamini aytmasin, tur yo'qol. Bu aksiyamiz 3, 4, 5 oktyabr kunlari Ideaning barcha do'konlarida bo'lib o'tadi. Ko'plab texnikalarni siz 12 oyga foizsiz olishingiz mumkin. Sizni Ideaning barcha do'konlarida kutib qolamiz. Qayerga qarayapsan? Xotin, montqosqoningni olib bera olmayman, списка dagi narsani olib berdim, bo'ldi, xotin. Xotin, ana uni eshitdingmi? Qaysini? Oh yeah, shake body.